Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلص لرا. بگن قرآن ترتیل درس لگنین اون اکینچه درسنه ارگنمز. بو درس ده بز سین، صاد و ثا حرف لرا خصوص ده تختلمز. Shuningdek, sin, sod va tha undoshlari bilan tanishamiz. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar. Til 3 yuzasi. Yuqori 6 tishlar. Tishning qiri. Pastki 6 tishlar. Itboq, infitoh. Sin, sod va tha harflari. Sin harfi o'tgan darsda o'rganganimiz shin harfining asli shakli hisoblanadi. Ya'ni shin sindan yasalgan. Sin harfi ustiga 3 ta nuqta qo'yish bilan shin harfi yasalgan. Sin harfi esa nuqtasizligi bilan shindan ajralib turadi. Binobarin sin harfi shin bilan bir xil tuslanadi, ya'ni o'zidan oldingi harfga ulanish, o'zidan keyingi harfga birikishda shin bilan sin bir xil tuslanadi, faqat ularning ularning orasini ajratadigan belgi bu shin ustidagi 3 ta nuqta hisoblanadi. Sod harfi ham bir qaraganda sin harfini eslatadi, ya'ni uning pastki qismi yolg'iz holda yozilganda sin harfiga o'xshab ketadi. Go'yo sin harfining tepasi yopiq shakli desak ham bo'ladi. Sod harfi tuslanishda xuddi sin harfi singari tuslanadi. O'zidan oldingi keyingi harflarga birikadi va o'zidan keyingi harfga birikkanda uning satr osti qismi keyingi harfga birikish uchun vosita vazifasini o'taydi. Fa harfi esa ta harfi bilan to'la mos bir xil shaklda yoziladi. Faqat undan nuqtasi 3 taligi bilan ajralib turadi. Ta harfida esa nuqta 2 ta, fa harfida nuqtalar 3 ta yoziladi. Ushbu darsda o'rganiladigan 3 ala undosh ham o'zbek tilidagi s undoshiga o'xshab ketadi, lekin mahraj va talaffuzda ular farqli hisoblanadi. Bu darsda yangi bir sifatni o'rganamiz. Bu ham bo'lsa itboq degan sifat. Itboq va infitoh sifatlari. Bizga ma'lumki, undoshlardan 7tasi istilo harflari, istilo undoshlari hisoblanadi. Ularning talaffuzida tilning orqasi tanglay tomon harakatlanib, yo'g'onlik kasb etadi. Lekin mana shu 7 ta undoshdan 4tasida sod, dod, to, vo undoshlarida qo'shimcha itboq degan sifat ham mavjud. Itboq nima degani? Itboq degani tilning orqasini o'zi emas. Nafaqat orqasi, balki tilning katta qismi tanglay tomon harakatlanadi. Natijada o'zi yog'onlik kasb etib turgan havo oqimi tilning orqasi ko'tarilgandek istiloda. Tilning orqasi ko'tarilgandan yog'onlik kasb etib turgan tovush endi tilning til bilan tanglay o'rtasida dimlanadi. Va mana shu dimlanish natijasida tovush yanada yo'g'on hosil bo'ladi, yanada kuchli talaffuz etiladi. Bu sifat itboq, ya'ni yopishish deb yopishtirish deb aytiladi. Sababi bunda til tanglayga yopishgudek darajada ko'tarilgan bo'ladi. Buning ziddi esa infitoh, ya'ni ochilish, kenglik deb ataladi.
Sebebi bu sıfatki ege bulmagan, hatta istila undaşlarda hem tilning tenley bilen arası biraz açıqraq bo'ladi ve ular inftah tavuşları deyip aytiladi. Mana hazır sizge surat namayiş kılınmaqda. Bu suratda itbaqli müstali undaş, munfatih müstali undaş ve müstafil munfatih undaş ko'rsatilgan. İtbaqli deganimiz yuqorida aytilgan itbaq sifatiga ega degani, mustali degani bizga ma'lum bu istilo sifatiga ega undosh degani. Demak, ham itbaq ham istilo sifatiga ega bo'lgan undosh bu va undoshi. Mana shu va undoshida mana havo oqimi tanglayga demak urilib dimlanmoqda va mana shuni biz itbaq sifati deb aytmoqdamiz. Munfatih degani infitohli degani, ya'ni infitoh sifatiga ega undoshlardan qof undoshi. Qof undoshi o'zi mustali, ya'ni istilo sifatiga ega, lekin u mutboq, ya'ni itboqli emas. U munfatih. Mana munfatih bo'lgani uchun uning talaffuzida havo oqimi dimlanmasdan tanglayga urilib tashqariga yo'nalmoqda. Mustafil munfatih undosh. Demak o'zi mustafil undoshlardan shu bilan birga u munfatih bo'lgani uchun ya'ni havo oqimi dimlanmaydi ham va yuqori tanglayga urilmaydi ham bunda havo oqimi to'g'ri tashqariga yo'naladi. Mana kaf undoshi bu yerda misol tariqasida ko'rsatilgan. Demak itboq infitoh sifatlari havo oqimining tanglay o'rtasida dimlanish yoki dimlanmasligi e'tiboridan o'rganiladi va mana shu holat siz hozir ko'rgan suratda imkon qadar ko'rsatib berishga harakat qilingan. Mulohaza qilinsa, suratda mana shu halqumning torayishi ham ko'rsatilgan. Halqum torayishi ham mana shu itboqli ya mustali undoshlarda alohida e'tiborga sazovordir. Bu darsda o'rganadigan birinchi undoshimiz sin undoshi. Sin undoshi til uch yuzasi bilan kurak tishlar ichki tarafi va pastki oldi tishlar qiridan ularning o'zaro yaqinlashuvidan hosil bo'lgan tirqishdan havo oqimining erkin sirg'alib o'tishi bilan hosil bo'ladi. Suratda ko'rib turganingizdek, tilning oldi qismi, tilning uch yuzasi deylik, tilning uch yuzasi kurak tishlarga yaqin kelgan va tilning uchi pastki tishlarning ichki tarafiga qadalgan. Havo oqimi mana shu tirqishdan sirg'alib o'tadi va pastki tishlarning qiriga urilib tashqariga chiqadi. Sin undoshi Z undoshi bilan mahrajdosh, faqat sifatiga ko'ra, talaffuz usuliga ko'ra Z dan farq qiladi. Ya'ni sin undoshida havo oqimi erkin oqib o'tadi, Z da havo oqimi to'siladi. Boshqacha qilib aytganda, sin undoshi jalangsiz undosh, ya'ni uning talaffuzida tovush paychalari Z ga nisbatan nofaol bo'ladi. Ya'ni tovush paychalarining orasi biroz ochiqroq qoladi. Mahraj ham Z ning talaffuzidagiga nisbatan biroz kengroq tirqish bilan ijro etiladi. Shuning uchun havo oqimi Z ning talaffuzida tamom to'silsa mahrajda sin undoshning talaffuzida u erkin oqib o'tadi va sin mana shu shovqini bilan Z undoshidan farqlanadi. Sin undoshini o'zbek tilidagi S undoshidan biroz kuchliroq, biroz urg'u bilan talaffuz etiladi va mana shu xususiyatni doimo yodda tutish lozim. Endi sin undoshi ustida mashg'ulot qilishga kirishamiz. 21-chi mashq. S Si Su
Es, is, us, bes, sebe, sibe, sube, sir, sinu, sefer, sekar, neslu, yusru, seyru, esraru, sabilu, miskinu, selamu, qawseyni, waswasa, yuwaswisu, muslimuna, mutanafisuna. Endi ushbu mashqni takroran biroz tezroq suratda o'qib chiqamiz. Sa, si, su, es, is, us, bes, sebe, sibe, sube, sir, sinu, sefer, sekar, neslu, yusru, seyru, esraru, sabilu, miskinu, selamu, qawseyni, waswasa, yuwaswisu, muslimuna, mutanafisuna. Navbatdagi undosh sod undoshi. Sod undoshi sin bilan bir mahrajdan chiqib, talaffuzda biroz farq qiladi. Aniqrog'i sod undoshi istilo va itboq sifatlariga ega. Suratda ko'rib turganingizdek, sod undoshi mahrajda sin bilan bir joydan talaffuz etiladi. Faqat talaffuz usuliga ko'ra, ya'ni sifatlariga ko'ra sod undoshi sindan farqlanadi. Bu farqlar yuqorida biz o'rgangan istilo va itboq sifatlari hisoblanadi. Demak, sod undoshida singa nisbatan halqum biroz toraygan. Til orqasi yuqori tanglayga ko'tarilgan. Shu bilan birga tilning tanglayga yaqinlashuvi natijasida havo oqimi til bilan tanglay o'rtasida dimlangan holatda sod undoshi talaffuz etiladi. Sod undoshini sindan farqlovchi xususiyati asosan mana shu: halqum biroz torroq bo'lishi, til orqasining ko'tarilishi va havo oqimining til bilan tanglay o'rtasida dimlanishi mana shu sod bilan sinning orasini ajratuvchi xususiyatlar hisoblanadi. Binobarin sodni sindan yasash kerak. Ya'ni as, as deb turib
Endi bunga yuqorida aytilgan sifatlarni qo'shamiz. As, as. Mana shu farqi. Sodni lablarni ishtirokida aytish. Masalan, as, so, so tarzida aytish bu xato hisoblanadi. Chunki yuqorida aytilgan sifatlar, itboq, istilo sifatlariga labning hech qanday aloqasi yo'q. Faqat tilning harakati sod bilan sinning talaffuzida biroz farqli bo'ladi. Xalqum torayishini qo'shimcha hisoblanadi. Boshqacha qilib aytganda, sod undoshi sin undoshining yo'g'on shakli hisoblanadi. Ya'ni xuddi sinni yo'g'on aytsangiz, masalan, soy degan so'z bor bizda. Mana shu soy degan so'zda s biroz yo'g'on talaffuz etiladi. Sodni xuddi shu singari sinning yo'g'on shakli sifatida aytish lozim. Quyidagi mashq asnosida inshaalloh bu oradagi farqni yana ham yaxshiroq ajratib olishimiz mumkin. Endi sod undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 22-chi mashq. So, si, su, as, is, us, fas, sof, sif, suf, sadu, saifu, sabiru, sifru, surifa, suru, basiru, masiru, misbahu, salsalu, sabiru, صف صفا صفاتهم صدورهم نصركم يصلون Endi ushbu mashqni biroz chaqqonroq suratda takrorlaymiz. So, si, su, as, is, us, fas, sof, sif, suf, صادو صيفو صبرو صفرو صرف صورو بصيرو مصيرو مصباحو صلصالو صابرو صفصفا صفاتهم صدورهم نصركم يصلون نوبتاجه نطق طوشه fa undoshi. Fa undoshi til uch yuzasi bilan kurak tishlarining qiridan mahrajdan havo oqimining erkin sirg'alib o'tishi bilan hosil bo'ladi.
Mana suratda ko'rib turganingizdek, sa undoshining talaffuzida tilning 3 yuzasi yuqori oldi tishlar, ya'ni kurak tishlarining qiriga, tishlaydigan joyiga bosiladi, hiyol bosiladi. O'sha bosilish qattiq bo'lmaganidan va buning talaffuzida, bu undoshning talaffuzida tovush paychasi demak nofaol bo'lganidan sa undoshi jarangsiz sirg'alib hosil bo'ladi. Bu undoshning talaffuzida tilni qattiq bosib olish xato hisoblanadi. Masalan, as qilib tishlab olinsa bo'lmaydi. Shuning uchun tishlamasdan, tilni tishlamasdan tepadagi tishga urish kerak. Bosish kerak, hiyol bosish kerak. Lekin pastki tishlar bilan demak tilni tishlab qo'ymaslik lozim. Sa undoshining talaffuzida tilni tashqaridan qaraganda ko'rinadigan darajada oldiga chiqarish kerak. Til tishni orqasida qolib ketmaslik kerak. Sa bu chala aytish hisoblanadi. Bunda sa undoshi to'g'ri to'liq hosil bo'lgan hisoblanmaydi. Shuning uchun sa da til aynan oldiga chiqib, aynan tilning 3 yuzasi degan qismi kurak tishlarga bosilishi kerak. Til tishning orqasida qolib ketmasligi kerak. Sa undoshini men ingliz tilini bilgan, undan xabardor kishilar uchun bir o'xshashligini aytib qo'ymoqchiman. Sa undoshi ingliz tilidagi thank you degan so'zdagi tovush singari talaffuz etiladi va deyarli shunga mos aytiladi. Endi sa undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 23-chi mashq. Sa si su as is us mes sem sim sum asar nasru ثمر ثمن ثواب مثل ثوب مثل مثال ثلث ثالث ثابت مثقال يكثر كثير ثور كوثر ثقيل جسمكم. Endi ushbu mashqni takroran tezroq suratda o'qib chiqamiz. Sa si su as is us mes sem sim sum asar nasru thamar thaman
ثواب مثل ثوب مثل مثال ثلث ثالث ثابت مثقال يكثر كثير ثور كوثر ثقيل جسمكم. Körüp turganingizdek, bu darsda o'rgangan undoshlarimiz o'zbek tilidagi s undoshiga o'xshab ketsa-da, undan demak farqli talaffuz etiladi. Sin undoshi deyarli mos sin s undoshiga, bizning o'zbek tilidagi s undoshiga to'la bo'lmasa-da deyarli mos tushadi, lekin sod va tha undoshlari bu bizning o'zbek tiliga yot undoshlar hisoblanadi. Shuning uchun ularning talaffuzida biroz mashq qilishga erinmasligimiz kerak. Tha undoshining talaffuzi chuchcha odamning s-ni talaffuz etishiga o'xshab ketadi, lekin aynan o'shunaqa chuchcha chuchchilash bilan aytish baribir yaroqsiz hisoblanadi. Tilni aynan kurak tishlarga bosib biroz oldiga chiqarib talaffuz etishni yana qaytadan ta'kidlashdan yana qayta ta'kidlamoqchimiz. Bu darsda sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. Endi navbat topshiriqqa. 21. topshiriq. Sin, sod va tha undoshlarining makhraj va talaffuzini birma-bir aytib bering. Itboq sifatini so'zlab bering. Quyidagi savollarga javob bering. Sod undoshining makhrajdoshlari qaysilar? U o'z makhrajdoshlaridan qaysi jihatlari bilan ajralib turadi? Sin undoshi qaysi jihatdan z tovushiga o'xshaydi va undan farqlanadi? Sod undoshi sin tovushidan qaysi jihatlari bilan farqlanadi? Sod undoshini noto'g'ri talaffuz etish holatlaridan qaysilarini bilasiz? Ushbu 3 undoshning qay biri qanday undoshlar guruhiga mansub? Isti'lo bilan itboq tovushga yo'g'onlik beruvchi sifatlardir. Aytingchi, ularning oralarida nima farq bor? Itboq sifatiga ega bo'lmagan tovushlar nima deb ataladi? Shunday qilib 12-chi darsni ham tamomladik. Alloh subhanahu va taolo o'zi yoru madadkor bo'lsin. Ajrlarini, savoblarini mo'l ko'l qilib ato etsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.